9-savolga qaraymiz. Qaysi javobda noto'g'ri ma'lumot berilgan? 12 gram uglerodda nechta atom bo'lsa, shuncha atom molekula yoki boshqa struktur birlik tutgan modda miqdori mol deyiladi. Bu to'g'ri ma'lumot, chunki 12 gram uglerodda nechta atom bo'lsa, 12 gramda nechta atom bo'ladi? 6 12 10 23 ta. Shuncha atom molekula yoki boshqa struktur birlik tutgan modda miqdori mol deyiladi. Bu to'g'ri, chunki 6 12 10 23 ta atom bor 12 gramda, ya'ni 1 molni beryapti bu yerda. Keyingisi, ayni modda molekula massasining uglerod atomining massasining 1/12 qismi nisbati shu moddaning nisbiy molekulyar massasi deb ataladi. To'g'ri, bu anavi nisbiy molekulyar massaning ta'rifi. Bu ham demak to'g'ri, bizaga xato javob kerak. Ya'ni mana noto'g'risini aniqlang deyapti. Element atomlarining boshqa elementlarning muayyan sondagi atomlarni biriktirib olish xususiyati valentlik deyiladi. Bu ham to'g'ri. Turli gazlarning teng hajmlarida bir xil sharoitda molekulalar soni teng bo'lmaydi. Mana shu xato. Ya'ni noto'g'ri. Demak, javob mana shu D javob bo'ladi, chunki noto'g'risini aniqlashimiz kerak. Bu gazlar mavzusida o'tamiz buni. Avogadro qonuni bor, mana shunda aytilgan. Turli gazlarning teng hajmlarida bir xil sharoitda molekulalar soni o'zaro teng bo'ladi degan. Bunda mana teng bo'lmaydi degan, shu uchun xato. D javob bo'ladi. Bizani javob.